Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Urush janjal chiqmasligini, hech kim axtarib kelmasligini Yaratgandan iltijo qildi. Otangni bugun topolmaymiz shekilli, dedi Abdulin zavod darvozasida Jahongirni boshini silab. Nima uchun? Baland devorlardan ko'z uzmadi bola. O'zing ham eshitding. U boshqa joyga ishga o'tibdi. Endi nima qilamiz? Qo'rqma. Moskva mening ikkinchi uyim. Otangni topish cho't emas. Faqat bir kun vaqt kerak. Ular gipermarketda ovqatlanishdi. Qorinlari qappaygach, avtomat o'yinlar joylashgan qavatda bearmon o'ynadilar. Jahongir shu topda baxtiyor bola edi. Qanchalar shodu xurram o'tkazardi u so'nggi lahzalarini. Kutilmaganda Abdulining telefoniga biznesdagi sherigidan xabar keldi. Tashqariga chiqib qo'ng'iroq qilaman. Sen ham tayyor tur. Obbo jinurgur, bir falokatni aytadi hozir. To'ng'illadi Abdulin va bolani yetaklab eskalatordan tushdi. Telefon jiringladi. Kamazni chegarada ushlashdi, dedi sherik. Qayerdasan? Moskvadaman. Yuk chegaradan o'tgandi-ku. Nimalar deb valdirayapsan? Boshqirdiston chegarasida qaysi ahmoqning fikri Kamazni Boshqirdistonga haydash? Bo'g'ildi Abdulin. Tushuntirgandim qayta va qayta. Endi sen tushuntir. Bular ish bo'ldi. Ertaga tushgacha yetib kelsang muammo hal. Ushakovni taniysan. Aks holda hatto Kamazni ham qutqarib bo'lmaydi. Hey, bor yo'g'imni tikib, bir tavakkal qilsam bir kunda ajralamanmi? Kimning kasofatiga yaramas? So'kinma, o'pkangni bos, dedi sherik sovuqqina qilib. Hali vaqt bor. Xursandchilikdan asar ham qolmadi. Quloq sol, dedi Abdulin Jahongirning qo'lidan mahkam tutib. Seni shu yerdan taksiga o'tirgizaman. To'ppa-to'g'ri Adinsovaga, otang ishlagan boyagi zavod yotoqxonasiga eltib qo'yadi. Rus tilini ham, o'zbek tilini ham bilasan. Yurtdoshlaringga ayt. Sen Alyaskarning yo'qolgan o'g'lisan. Shunday desang, yurtdoshlaring otangni topib berishadi. Tushundingmi? Uzoqlardan kelganlar har qadamda uchraydi. Jahongir to'satdan aytilgan qat'iy hukmni hazm qiladigan yoshda emasdi. Lablari cho'chchayib, ko'zlari yoshlanib, Abdulinning qo'liga yopishdi-da g'udrandi. Nima deyapsan? Aniq-taniq gapir. Koyida Abdulin. Dadamga boraman. Borasan, albatta borasan. Abdulin gipermarketning plitalar to'shalgan yo'lagidan bolani sudragudek tortqilab ketarkan yana so'kindi. La'natlar, bir og'iz ogohlantirmaydimi? Kamaz yo'nalishini o'zlari o'zgartirishadi-yu, yana menga iddao qiladi palidlar. Taksiga atigi 10 qadam qoldi. Jahongir yig'lamasa ham bo'lardi. Axir savdogar uni zavod yotoqxonasiga jo'natayotgani ayni haqiqat. U yerda taksichi o'zbeklarga hammasini tushuntiradi. 9 qadam, 8, 7, shu choq telefon jiringladi. Rang-ro'yi gezargan Abdulin shosha-pisha qulog'iga tutib, asabiy hansirash bilan "Gapir, nima deysan?" dedi. Amakijon, qo'noq xitob quloqni zirillatdi. Sizga shon-sharaflar bo'lsin. Hozirgina jonajon shahrimizga qo'ng'iroq qilsam, Ilzara sizni Moskvada dedi. Nega ogohlantirmadingiz amakijon? Men ham endi moskvalikman. Tegir senmisan? Shon-sharaflar bo'lsin amakijon. Katta karuselga yetib kel. Faqat tez. Oradan yarim soat o'tgach, bashang kiyingan Tegir og'zi quloqida mashinadan tushib, betoqat turgan amakisiga yuzma-yuz bo'ldi. Tegirning olma kesak terayotgan ko'zlari favvora yonida yig'lamsirab turgan Jahongirni ham ko'rdi. Ko'rdi-yu, multfilmlardagi och tulkiniki kabi ko'zlari ma'noli qisilib ketdi. Senga $100 tushlik puli. Abdulin ko'rishayotib, makkorning kaftida pul qoldirdi. Bolani Adinsovaga olib borasan. Qog'ozchada manzil bitilgan. Bolaning otasi u yerda emas. So'raysan, surishtirasan. Qisqasi, hech bo'lmasa biror yurtdoshga topshirasan. Ogohlantirib qo'yay. Bolani formalilar qidirayotgan bo'lishlari ham mumkin. Shu sabab yotoqxonaga nari-beri tashlab qoch.
yuzingni eslab qolishlariga izn berma. Qo'rqqaningdan ko'chaga tashlab qochma tag'in. Bechora bola otasiga yoki otasining tanishlari qo'liga yetib borishi shart. Ana xolos. Angrayma, men biznes ishim bilan ketishim kerak. Qo'rqqanidan quyon bo'lyapti dema. Qo'rqadigan ishimga seni aralashtirmayman. Abdulin beo'xshov bukchayib, Jahongirning yuz-ko'ziga qattiq tikildi. Ilzaraning Tegir badfe'lligi xususidagi gaplari haftadirki xayolida aylanib yurardi. Shu bois, sen o'g'lim mendan xafa bo'lma, deb bolakayning burnidan beozor chimchiladi. Bu amaking yana seni xafa qilsa, terisiga somon tiqaman. Tegir, u qayrilib qaradi jiyaniga. Ikki quloqing bilan ham eshit. Tayinlayotgan ishimni sensiz ham bitirishim mumkin. Lekin sen bor ekansan, begona taksichiga ishongunimcha odamga o'xshab qarashib yuborasan deb umid qildim. O'tgan safar kichkintoyni yig'latibsan. Axir shundoq ham ko'ngli yarim-ku. Bo'lishi mumkin emas. Chertmadim ham, dedi Tegir. O'rniga o'z bolangni qo'yib ko'r yoki otasi o'rnida bo'lchi. Mening bolam yo'q, amaki. Tegirni shodmonlik niqobi yechilib, gezargan, zahil yuzi ochildi. Bo'pti, uni senga ishonib topshirdim. Abdulin biroz yurib ortiga o'girildi-da, bolaga qo'lini silkib horg'in kulib qo'ydi. Jahongir dardini hech kim eshitmasligini tushunib, yig'lamsiragancha qolaverdi. Bir ko'ngli Abdulinning ortidan chopmoqchi ham bo'ldi. Hozir unga Abdulindan boshqa mehribon zot yo'q edi. Bir ko'ngli Abdulinning ortidan chopmoqchi ham bo'ldi. Yura qol chaqimchi, dedi Tegir Jahongirning egnidan g'ijimlab. Qo'ying, g'ingshidi bola. Uzr, endi seni xafa qilmasligim kerak. Amakisidan cho'chidi deb o'ylama. To'g'ri, uning tomi joyida emas, lekin men o'zimdan qo'rqyapman. Nega deysanmi? Sensiz baxtiqaro bo'laman. Tegir arzon garovga ijaraga olingan eskiroq yashil Mercedesning orqa eshigini ochib, Jahongirni siltab kirgizdi va eshikni qarsillatib yopib rulga o'tirdi. Otangni eslolaysanmi? So'radi yo'lda. Jahongir yuragi taka-puka bo'lganidan moq etib og'iz ocha olmadi. Seni urishmayapman, chin dildan so'rayapman. Peshoynadan mo'raladi Tegir. Nima, ruschani unutib qo'ydingmi? Tatarcha gapiraymi? Balki o'z tilingni o'rganishim kerakdir. Esla olaman. Bola yig'lab, ko'z yoshlarini arta boshladi. Nega yig'layapsan? Siz yomon odamsiz. Burnini tortdi Jahongir. Nega men yomon odam ekanman? Yaxshilab eshit. Shu bugundan boshlab sening otangman. Sen esa yakkayu yolg'iz farzandimsan. Onang bilan ajrashganman. Sen shu vaqtgacha onang bilan Ozarbayjonda yashagansan. Otam boshqa deb hatto o'ylashga haqqing yo'q. Avval tanigan odaming o'gay otang edi. Ya'ni begona odam. Uqdingmi? Menga o'g'il shunaqa zarur bo'lib qoldi, tasavvur ham qila olmaysan. Bitta bola uchun hamma narsaga tayyorman. Qisqasi, yaxshi ko'raman seni. Aldaysiz. Aldamayman. Ont ichaman o'g'lim. Qasamni yamlamay yutdi Tegir. Jahongir ayni damda yovuz kimsa nima desa, shuni bajarmasa, olis shaharning ovloq kunjaklarida o'lib ketishini o'yladi. Mashina butunlay boshqa tomonga yo'l olganini ham fahmladi. Meni so'yadimikin? Sovuq xayol ko'nglidan lip etib o'tdi. Bir kinoda ko'rgan edi. Shahar chekkasiga borganda o'ldirib ketishadi. Bola o'g'rilari haqida Samarqandda tog'asining o'g'illari ham gapirishgandi. Nahotki kuni bitgan bo'lsa? Nega buncha mendan qo'rqasan? Tegir yanada muloyim ovozda so'zladi. Urasiz, endi urmayman. Tegir mashinani chetga to'xtatib, orqa o'rindiqqa o'girildi-da, Jahongirning qo'lchalaridan tutdi. Nima olib bersam meni kechirasan? O'zi yuradigan pultli mashinami? Velosipedmi? Samokatmi? Fiyu-fisht qilib uchib yurasan. Xohlaysan-ku, a? Balki senga ona kerakdir. Men uylanaman. Sening ham onang bo'ladi. Ona bo'lganda ham oddiy ona emas. San'atkor, mashhur qo'shiqchi, boy,
u senga mening sovg'alarimdan ham ko'p narsa olib beradi. Jahongirning ko'zidan marjondek yosh dumalab lo'njini yaltiratdi. Unga o'z ota-onasi, o'z vatani, o'z qarindoshlari kerak edi.